پول هم هستم مسئولیت پول بگنده پول هم تاشکنی تاپ شما مکنه دیم هر بر ساخته شو دولت بلدی آدم کرده حاضر گوزبیکستانی بیزنس شرایط بنا حاضر دوباری بیزنس شرایط سالشتر بومیده Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Dubaydamiz. Bugun biz o'zbek millioneri Aziz Ahmedov uylariga tashrif buyurdik. Kim desangiz, ko'plar bu yerda ularni Aziz Uncha deb tanishadi. Bugun endi o'zlari yashaydigan uylariga bizani taklif etdilar. Hech kim bizdan oldin bu yerda bo'lmagan. Biz bugun necha pul bunaqa uy turishini, necha pul bunaqa mashina turishini, qanday yashashlarini birinchi bob ko'ramiz. Qani? Rahmat Rahmat o'zingizga mehmonga chaqirganingiz uchun juda ham xursandmiz. Hech kim bo'lmagan bu yerda blogerlardan. Yo'q. Endi biz hech qachon hech qaysi uyimni ko'rsmagan, birinchi marta bu. Yo'q-a? Rahmat. Endi kelishimiz bilan men nimani ko'rdim? Mashinalarni ko'rdim. Mashinadan sal boshlaylik. Biz o'zi qanaqa rayonda biz? Bu qimmat rayonmi? O'rtachacha qimmat emas bo'ladi. Nimaga aynan bu yerda? Joylashish yaqin, shaharga ham yaqin. Men ishxonaga ketish uchun katta yo'lga ham yaqin. Tushganman. Keyin uyga o'zi ham yoqqan. Hamma uylan qaysi 10 tomonda qo'shnisi bor-da. Malikada 10 tomonda qo'shni yo'q, bemalol. Kim ko'rmaydi. Bo'ldi, tushundim. Hovlim ham yeri ham katta. Hamma 4, 5, 6 sotuv bo'lsa, menda 10 sotuvga yaqin. Ancha bo'ldi olganingizga bu uy? 1 yilcha bo'ldi. Ko'chib o'tganimga 5 oy. Sir bo'lmasa, necha pul turadi bunaqa villa? Taxminan 1,800,000. 1,800,000 dollar. O'rtancha odamlar yashaydi deyapti bu yerda. Mayli, mashinadan boshlaylik. Mana bu BMW chesimda bor, 2 yil oldin rus tilida intervyu olganimizda. Ha, haliyamcha. Necha pul turadi taxminan bu? O'sha mahal 120,000 dollarga olingan. 120,000 dollar, ha? A bu 3-4 yil oilaviy. Bu oilaga, bolalarga, bog'chaga, maktabga, bog'chaga borib kelishi. O'zingiz borasizmi? Yo'q, haydovchim bor. Haydovchi ham bor. Ha, buni yaqinda oldi, 2 oy bo'ldi. Uy yo'q. Oldi qismidagi hovli. Bu yerda endi. Shu mana shu bu ostrovmi yo o'sha rayongami, mahallagami kirishim bilan bitta narsani sezdim. Juda ham ko'p mana bu daraxtlar, o'simliklar, lekin menimcha bular bu yerda o'sish kerak emas. Ha, bu juda ham katta mehnat talab qiladi buni qilish. Har kuni odam kelib qaraydi. Har kuni 3 mahal, 4 mahal suv quyiladi mana. O'zining vaqti bor. Butun mana shu tuman bo'yicha mana shu yo'q, bu hammasi hamma har bir odam o'zini uyiga qo'ygan. Men o'zimni uyiga qo'yganman. Ha, yo'q-a? Men bog'bonim kelib qo'yadi. Bir kunda 3 mahal, 2 mahal suv qo'yish, havoni haroratiga qarab. To'g'ris, bu uyda o'sha haydovchidan tashqari yana bog'bon ham bo'lishi kerak. Bog'bon yo'q, bog'bon bitta malimga emas. Napr 10 ta 15 ta taxminan uylarga qaraydi. Ha, bir to'la hammaga. Kerak 1 soat vaqt ajratadi. Endi bog'bon kerak. Ha, bog'bon kerak, qarash kerak. Men xizmat safarida ko'p bo'laman, uyda bo'lmayman. Toshkentga ketamiz, shunda uyda beqaror qolib ketmas uchun qarash kerak. Endi uy taxminan 1,800,000 dollar. A buni misol uchun kvartplata degan narsa bor-a bizda, mana misol uchun Toshkentda uyni to'laymiz. A bu yerda bu suv rosa ko'p ketsa kerakdir. U qanaqa taxminan kvartplatalar bu yerda? Sentyabrdan yanvar fevral mahallariga taxminan 1000 dollarlar atrofida. Undan issiq mahalla 1,5 dollargacha chiqadi. Yo'q, chunki konteyner ishlaydi, aslan pulni konteyner. Svet qimmat-a? Svet qimmat. Suv emas-a? Yo'q, suv ham qimmat-da endi. Suv buni ko'p emas endi. Mayli, bo'ldi. Ko'rsating unda darish ketdi. Bu uy ichki hovlisiga kirdik. Nima daraxtlar bular? Nomlarini bilmayman nima daraxtlar. Yo'naqa. O'simliklar bilan qattiq qiziqishim. Zo'r, lekin biz mana Dubayda rosa yurdik-da, u yerda chiroyli, lekin hayoti yo'q. Именно bu yerda man bu
o'simlikli daraxtlar ko'p bo'lgani uchun qanaqadir jon bor bu yerda, to'g'ri? Boshqa shaharda, xuddi Dubayda emas, boshqa shaharda biz. O'simliklarni ham 5-6 oy bo'ldi kelganiga. Lekin bu uyi puliga menimcha Yevropada ham, Italiyada ham bu villa olsangiz bo'lardi. To'g'ri bo'lardi. Endi bu yerda uy yarmizdan ko'p narx anaqasi kreditlari. Kreditga olganman, yarmisini to'lab, yarmisini kreditda. Endi baribramda dunyo miqyosida Dubayda nedirimiz qimmat. Juda ham. Hozir tushdi ham narxlar. Tushdimi? Hozir ham tushdi. Mening tumanda yozgi oshxonam bor. O'zim ovqat qilish bilan qiziqishim bor. Bir hafta 2-3 marta ovqat qilib turaman. Instagramingizda ko'rib turamiz, mana bu to'sh Instagramni ham chiqaribman. Ko'rsatib beramiz. Kelishingizdan oldin boshlab qo'yaman senga. Ovqat qilishga. Yo'q-a? Ha. Unda ovqat qilib gaplashamiz. Ovqat qilib bemalol gaplashamiz. Zo'r. Zo'r. Nima ovqat qilmoqchisiz bugun? Steak bilan gamburger qilamiz. Olov ham tayyor bo'lib qoldi. O'zi lekin Instagramingizni qarasa, ancha tez-tez o'sha ovqat qilib turasiz. Ha. Qattiq unaqa qiziqishim bor. Bu restoraningiz bo'lganmi? Yo'q, O'zbekistonda bo'lganda qiziqishim bor. Shu yerga ko'chib kelgandan keyin ana ko'p mahal bir o'zim yashaganman. Bir o'zim yashagandan keyin, ha, o'zi ovqat qilib kelish kerak. Shundan qiziqish bo'lib ketgan YouTube'da ko'rib ko'p. Hozir xohlagan ovqat qilish uchun YouTube'ga kirib yozsangiz, har bir ovqatni qanaqa qilish bor, hammasi bor. Aziz aka, oddiyroq savoldan boshlaymiz. O'zi siz Toshkent tug'ilib o'sgansiz, to'g'rimi? Ha. Qandoq nimaga siz mana Dubayda ko'plar sizni un zavodining rahbari deb bilishadi. Qandoq siz Dubayga kelib qolgansiz, oddiy qilib aytganda? Toshkentda 2011-yilgacha Toshkentda bo'lganman. Kelgan yaqin tanishlarimiz bu yerda korxona ochgan. O'sha unni ishlab chiqarish bo'yicha 2011-yilda menga taklif qilishdi ish. Finansiya direktor bo'lib. O'shanda kelib, shu yerda taxminan bir 6 oy ishlagandan keyin ish faoliyat, ishim yoqqandan keyin rahbar qilib qo'yishdi. Shu zavodda. Shu zavodda. Unda men kelganimda 4 odam ishlardi, zavod endi qurilayotgan davrlar. 4 odam ishlardi. Hozir nechta odam ishlardi? Hozir 175 ta. Toshkentda mana qayerda o'lgansiz? Ozgina o'zingiz haqingizda aytib bering. Toshkent, Toshkent shahrida, Mirobod tumanida tug'ilganman. Shu Toshkentda ikkita oliy ma'lumotim bor. Avtodorojim bilan yuridik. Birinchi avtomobillar yo'llari instituti, ikkinchi yuridik instituti. Avtomobil birinchi oliygohim MGU Moskvada o'qiganman, 1 yil. Moskvada o'qiganman. MGU keyin Toshkentga perevod qilganman. Nimaga? Borib kelish uzoqligi endi 2002-yilda, 2001-yilda qiyinroq bo'lgan, Hozir oson bo'ldi, hozir qiyinroq edi. Keyin ham yosh bo'lganmiz, uydagilar ham qolmagan. Keyin Toshkentga o'qib, shu ikkinchi sinfni bitirganman. Toshkentda ozgina tadbirkorlik qildim. Nima qilib birinchi pulda ishlagansiz? Do'konlarim bo'lardi. Oziq-ovqat do'konlarim, alkogol mahsulot do'konlarim, shularda ishlardim. Ko'p bo'lgan. 6 ta do'konim bor edi. 6 ta? Yo'q. Kichkina, katta do'konim edi. Kichkina ochib, bitta, ikkita, ikkita qilib. Yaxshi pul olardimi? Yomon emas. O'sha mahal 2000, 3000 dollar. Yo'q, 6 ta do'kon. U paytganda katta pul edi, 2000. To'g'rimi? U paytganda mashinalar 10 ming bor. Hozir ham shunaqa. Tushundim. Dubayga shunday qilib necha yoshligingizda kelgansiz? 26. 26 da. Nima qiyinchiliklar bilan nima qiyinchiliklar bilan uchragansiz kabi o'tdi? Nima qiyinchiliklar? Birinchisi til bilmaslik. Til bilmaslik. Kelganda o'zbek diasporam hozir oson bo'ldi WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram orqali gap. Unaqa narsa rivojlanmagan, balki bordir rivojlangan, men bilmasdim. O'sha muloqot kamida. Muloqot. Bitta o'zingiz, ha? Bitta o'zim. O'zim bo'lganman. Uy solgansiz hozir. Ha, ha. Oilam ham 3 oydan keyin kelishgan. Birinchi 3 oy o'zim yashaganman. Keyin oilani tashlab kelishim qiyin. Xotin bola chaqa. Ha, o'sha oilangiz bo'lgan. Ha, ha, ha. Xotin bola chaqa. Bitta farzandim bor edi. Shu qiyinchilik shu bo'lgan. 6 oydan keyin odam o'rganib ketdi. Nima tashlab ketmagansiz qana narsani? Qiyin bo'lganda. Ha, mas'uliyat bor edi. Kelaman deb rozi bo'lganman, menga ishonib jo'natishgan. Ayrim aytdim, boshda bir 3-4 oydan keyin aniq aytdim, shu 6 oygacha bo'lgan rahbar qilib qo'yishgan. Hamma mas'uliyat menda dedim, prosta tashlab ketib yuborish bo'lmasdi. Ya'ni ko'proq karyera bilan shu pul bu yerda ushlab qolgani. Yo'q, pul emas, mas'uliyat. Mas'uliyat, ответственность deydi, mas'uliyat ushlab qolgan. Pul bo'lganda pulni ham Toshkentdan topish mumkin edi. Pul uchun anaqa emas, mas'uliyat borligi faqat. Endi nima so'ramoqchi edim? Dubay bilan O'zbekistonni farqi nimada? Siz o'ylashingizcha. Farqi juda ko'p. Har xil davlat aynan qanaqa qaysi anaqalari. Endi misol uchun biznes olib borish sharoitlari bizanikiga o'xshaganmi? Endi bu yerda soliq qo'mitasi yo'q.
Yani 2008. Her geçen soluyor. Yok, 2008 yılından kırdı. Koşumça kıymet soluğu. Hala buram bir korkanet ana ekip tekşer yanıyor. Biz özümüzü tayarlayıp hemen ana kalanım. Hısabatla yönetemizi. Hala tekşer olma yine? Yok. Hemen bu zavut izde. Yok, yok. Yani her yıl audit buladı. Her yıl audit özümüz kıldıramızı. Her yıl audit. Sıfat boyunca tekşer işledi. Sıfat boyunca her iki ayda, her haftada iki gelişim günü bilip olmuyor sıfat boyunca. Biznes sohbeti başka bir tekşürüde bugün konuşuyor yok. Endi azdaki siz Özbekistan'dan biznes yapıyorsunuz, Dubai'de hem hoz biznesmana kovasız. Siz fikriniz boyunca Özbekistan'da biznes kılışmıyor, Dubai'de biznes kılışı ne farkı var? Endi ben Özbekistan'da biznesi 10 yıl oldu, 12 yıl oldu geldim ben. Hazır Özbekistan'da biznes şartı bunu, hazır Dubai'de biznes şartı çalıştırıp olmuyordu. Ben şuna kadar düşünüyorum, her kılı şartı, her kılı şartı. Lekin Özbekistan'da az anca yengilliyle, anca onsanlıyla bollu. Bana bargendem, gepleşkendem, kopçeliğe tuttu. Tekşürürler, cüleyem kop onsanlıyla bollu. Banklarına pırlı geçilişi, pırlı koyuşu, alışı. Dubai'de mi özgürleşi ağırlığı var? Her bir devlette mi oldum, yengilliği var, ağırlığı var. Mesela için Dubai'de ne plusla var biznes kılıçta? Yani bizi biznes kıyanda tekşürürler kop bollardı Özbekistan'da. Sağlık komitesi, şahar, tuman, respublika kılıp. Dubai'de buna kınarsı yok. Tekşeri yok. Sağlık komitesi yok. O sağlık özü yoktu. 2018 birinci yılında fakat ana kadar. Endi koştu. Endi es koşuldu. Namaşını ana koydu. Endi es koşuldu. Onun geçen umma, sağlık umma yoktu. Yani katta vurmadı mı endi es? Yok, endi es ana kadar. Xaridor to'laydi endi esa. Biz to'laymiz. Biz xaridorni olib, ya'ni baribir soliq yo'q. Xaridorni olib, davlatga beramiz. Tak, xo'p, tekshiruvlar yo'q, soliq yo'q. Yana qanaqa pluslari bor Dubayda biznes qilish ham? Bizaniki nima, svobodniy ekonomik zonada, soliq yo'q, free zona deyiladi, free zonada. Biznesga o'zimiz xo'jayimiz, biron bir bo'tdan mesni xalqini qo'shish kerak emas. Endi misol uchun balki joylashishi yana plusdir Dubai. Bizani qotgan ishimizga aloqasi yo'qmi? Yo'q, bizga qotgan ishimizga qulaylik bor chunki biz portda oldi joylashganmiz. Endi sizlarga yuborasizlarmi eksport adashmasam? Yo'q, biz bug'do olib kelamiz. Bug'do olib kelamizga obvezatelno portda oldi bo'lish kerak. Unda lekin faqat logistikani qimmat bo'lib ketsa, tannar qimmat bo'lib ketadi mahsulotlar. Hozir unni faqat mana shu Dubaiga sotish istayotgan. Bu 7 temirat bor. Endi Dubaida biz bitta Dubai bor. 7 ta bitta amirlik bor. Dubai, Sharjah, Abu Dhabi, hala 7 ta amirlikka sotamiz, yana qo'shni davlatlarga. Qatti ko'proq sotasizlar. Qaysi emiratga? Endi tabiiyki, endi 3 ta katta emirat bor. Sharjah, Abu Dhabi, Dubai. Aslida ko'pchilik nima uchun ketadi? Keyin hozir mana hozir Yevropaga eksport qilamiz. O'zingiz o'ylang. Kichkina 1 2 5 kilolik. Уже boshladinglar? Boshladinglar. Narx ham qimmatroq bo'ldi qaraganda. Narx qimmatroq, lekin xarajat ham ko'pdi. Logistika qimmat, o'ziniga yarasha ko'p anaqalari bor. Rasxodlar bor. Unda mana 3 ta plusi bo'yapti-da, to'g'rimi? Yo'q, endi pluslari balki ko'pdir, hozir men unga sizning biznesingizdan hozir men hozmash aytolmayman. Mani biznesimda menga hozir qulayligi o'sha portda oldi joylashganimiz. Soliq yo'q, tekshiruv yo'q. Soliq yo'q, tekshiruv yo'q. Tekshiruv yo'qligi. Tekshiruv bor, sifatini kelib tekshirishadi. Sifatiga kelib tekshiruv bor. Xo'p. O'zbekistonda nima pluslar bor biznes qilishdan? Nima hozir bugungi kunda O'zbekistonda biznes faoliyat yurita olmayman deb yuritdim. Ha, bormayapsizmi? Yo'q, shunga men hozir sizga o'tdi qaysi plusi bor, qaysi minusi. Lekin jami muhitda esa har bir tadbirkor o'rtoqlari mukofot Toshkentda hamma xursand. Oldingi yilga qaraganda yaxshi bo'lgan. Ancha yaxshi bo'ldi. Onsonliklar ko'p bo'ldi. Degan hamma xursand. Xo'p, mana bu biznesingizdan gapirsak, un biznes o'zi taksa dohodni biznesmi? O'sha yaxshi pul olib keladigan biznesmi? Yo'q, bo'li shunaqa bordi. 1 million dollar 1 million dollar foyda yaxshimi yo'qmi? Yaxshimi yo'qmi siz fikringiz bo'yicha? Yaxshi. Yo'q, agar qancha pul qo'yganingizga qarab. Chunki 100 million dollar tiki 1 million olsangiz yo'qmi? 1 million dollar tiki 1 million foyda olsangiz uzoq. Yaxshi. Shunga qancha pul xarajat qilib, qancha foyda? Foyzaga qarash kerak. Tikayotgan pulingizga qancha foyda sizning biznesingiz?
این ما بنو خواهد بود کارخانه منی که مسوم این دواز بنا اتامیم هم نکنم اگر شو سیز چخلا دیگه اون دوبای ده او کنه که اورن نا آلا ده اون لنه چیده کنکورینس هم بار داره بار بار؟ نو اشته این کات نکل بار سیز نداشت خریان اشته زود باره؟ یا چه سیز بلن برگه اشته؟ یا بزر نداشت خریان بیشت زود باسه گری نو ابیون بایی چه بزر اچون چمزه ابیون بایی چه بزر اچون چمزه اکاچ تو بایی چه؟ کاش تو هچ آنقدر برنش میزه کی موزن و محصولات نیامان دیگه کاش تو هچ نرخ چه کاش تو هچ نرخ بایی چه نرخ بایی چه این د کایزر محصولات ما ارزان کایزر محصولات ما قیمت اون نیم ازبکستان ده ده شلون بلام ز عالی نف برنش نف یکینچ نف بذاره تخمینا ایلی یا کنار ما بار هر بنا با گامبرگر اونی که اوزه پیتزا نیکی اوزه ماکارونی که اوزه چونکه ترکوب اون زاوتن تشخره او باشقه بیزنس لریز با ما او باشقه فعالیت یورتاسم باشقه شخره ده یا شو دوبای یوزه ده تریدینگ بار امریکانسکی اینویستیسی قلاس ما امریکانسکی نه اکسله این دو که خوب بیتیم بولد اونو بر اونا که شو تریدرز تو پول اپکلالی ده ما اپکلا ده این دو ریسکی هم قد داری ریسکی هم قد ده نو اوشده ما سزده بگن کنگی چه ده ده نو شو تریدرلین یا پرسیم من بطور دنیا دا خاص کریزیس شو کرونا ویروس باش خبرا شو خامه اساس سازی بیزنسی چی کنند رو تاثیر تو اتما اون بیزنس میگه یک تریدر بیزنس که کایست رو قسمت تاثیر خورد که چه یکی کنده من چه بطور دنیا نه اکثر رو چشته تاس پولی رو قاطی نه ارتباط این پول اکثر چشته ام پایتخت سیز بالاتی چشیه قویب چون بالش کردیم این بذار بروکرلر مزبور بروکرلر خلاصه بذار اویس خمیسه او سه آدم نه چه پولی چه سوله سه پولی زی یورت شده بروکرلر یه چو کیتا نرسه سه یه پول آب کرده سه بوده شو اون بیزنس اصلا نه ای شو خوبی فایده است و باشکه بیزنس خمیس یوق نمیگه وقت یوق وقت یوق کجا بیزنس کنید خلاصه کن وقت کردید رو چه خود کن بیزنس یه ترلید رو آب کرد کن درآمد چون باشه خلاصه بیزنس کن وقت بسه خلاص درم از کپرو وقت آیلم بلن کپرو وقت یاکن لرم بلن من گه بیزنس هم از برای چی ما این آیلم اگر مقصد فقط بگنده پول تابش بگنده بلکه اون دو اینتل اردم خواهد اون گه اینتلش اختیاج پول یه تر لیدی؟ آده اختیاج کنده؟ پول کشکا چند میدی؟ اختیاج میدی؟ آد تفاد کم پولم یه تره یا یعنی برخلی مثال چون خنچ با مثلا کم یعنی کپرایش لگیز که داده سیز مثال چون کپرایش لگیندن گوره آیلم گه وقت اشتاتیم که آده البته بله کاته بود، بله بلند کپرای وقت وقت خزیس که لرده، آتانیز بلند، یاکل لریز بلند. دلایل اعلام بدن سورش کنی گندی نیمه آدم، نیمه سان حیاتی خالد را دیگه نیمه آدم زاد دیگه نیمه گندی. تولیان نه 50 آشکی فقط اشلیه. نه دامولا ده، نه برام بر نرسه فقط دامولا، ما اشلیه. 50 قبل گم پول نه یعنی 20 میل اوزنه دهولش کی که خزاره. یعنی شما یه حیات خالد را دید. اینجا شرایط باری چه ما؟ وقتم باره چه؟ اولم گه چه زمان؟ بله اون دو اولیس خاک دازگینه تو بری نیشته فرزندیز بار؟ شته فرزندم بار، اکی تا قز بر اغل قد تا قزم 10 یاش، اغلم 8 یاش، کچکینه قزم 3 یاش خمه فرزندتاری سیزنه بود تیش شده؟ برگه شده، ها برده عمر یول داشیز هم شد؟ آها، ایالم هم شده اوله شد تو اوک شده میشون؟ شد تو تعلیم شد تو باش چیزی بار شده؟ شد تو باش چیزی بار شده شد تو مکتب یا باش دن شد تو باش داشتی؟ بود تو تعلیم شو یاش یاش بالا چون تعلیم تکم ما یا پول ما؟ بذار کارینو حالا بام میگم چه پول تو نیمیت معلوم چه ای عدش میزنم کارینو اخوال سری تکن از دیگر مایت اپلیک بار ویم از دیگر مایت اپلیک بار این معنی که آمریکایی که مایت دوغیانه پول تو نیمیت خام بالایی شو شاید میگن سمت کتاب تو باخش ده. ده. ای تخمینه اون یه چپول خانه قرص خود ل. باخش یه مکتب که تخمینه. تخمینه چی میم چهار میلیون دلار آیگه. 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 بیت فرزندیزگه. یا چلوگه. آو چلوگه. چلوگه برایگه. از وانم از باب بره. همچه تاش کنده این زور مکتب تم اکسیس این چه. این برای 200 دلار گیا کن برای 100 دلار گیا کن. ارتشی تام میده. مایت هفته کوپرو باخته دیگه. مخال اورت چه بود تو؟ با اورت چه تو هم؟ چون ارلی. عمری ولدایشیز بود تیشیدلم یا؟ یک. یبیکس. آه یبیکس.
bekasi ishlangan. Endi qanaqa sizlar o'rganib qoldinglarmi Dubayga yo bab Toshkentni sog'inasizlarmi? Toshkent albatta sog'inamiz, lekin bu yerda ham o'rgandik 9 yil bo'ldi. Lekin albatta Toshkent ona vatan, ona diyor. Sog'inadi odam. Ko'p odamlardan bu yerda men so'rasam, ko'p odamlar bu yerda qarichligini ko'rmaydi. Birinchidan Dubayda grajdanstvo ham bo'lmaydi. Yo, grajdanstvo olmaysiz. Men ham ko'rmayman. Qariligingiz shu yerda yashigingiz kelyaptimi? Yo, yo, yo. O'zbekistonda. Necha yil mana sizning fikringiz bo'yicha siz bu yerda hali ish yuritasiz? Hozir agar biron bir aniq yil desam, rahbarlar qo'rqib qolsa, ertaga ketmoqchi ekan deb o'ylaydi. Yo, yo, o'zi taxminan просто necha yoshingizgachami? Yo. Kelajakda 5-10 yil shu yerdaman. Ha. Endi bu yerda biznes yuritib, bu yerda yashash ham shart emas-ku. Biznes yuritib O'zbekistonda ham yashasa bo'ladi-ku. To'g'ri. Lekin butun umr bu yerda yashash niyatingiz yo'q, oddiy qilib aytganda. Yo'q. Nimaga? Ona vatanga borgisi keladi, qarindoshlar urushatdi, hamma yaqinlar urushatdi. Yo'q, o'rtoqlar urushatdi. Men bizani jamoa bilan endi 4-5 kundan beri shu yerda bizni. Nimagadir bitta narsani sezdik. Endi havosi sal qiyinroq. Birinchidan, ikkinchidan tez charchab qolamiz bu yerda. Bu narsa sizda ham bormi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Umuman unaqa narsada. O'rganib ketgansiz o'zi. Balki o'rganganimgadir. Bola chaqa hammasini bildi. Ades mana onezlar kim? Ona ham o'qituvchi bo'lib ishlaganlar. Adam militsiyada ishlaganlar. Hozir nafaqadir. Siz ham adashmasam qanaqadir gostrukturada ishlagansiz. Ayrim birozgina. Qatta. Prokuraturada. Yo'q-e. Ancha ishlayapsiz? Yo'q, 3-4 yil. Ishlagan jamoatchi yordamchilar, obshestvenniy deyiladi. Bo'lganman. Nimaga ishlanayotgansiz? Shu biznes tanlagan uchun, biznes yo'lini tanlagan uchun. Yoqmagan oddiy qilib. Yo'q, endi ishga kirishdan oldin biznes qilardim-ku. Men biznes yo'lini tanlaganimdan keyin biznes yo'li tanlab shunga o'tib ketganman. Afsuslanmaysizmi? Yo'q. Yo'q, umuman afsuslanmayman. O'zingiz mana bolalaringiz kim bo'lishini xohlardingiz? Biznesmenmi yo umuman farqi yo'q. Qaysi kasb tanlasa o'ziga yoqadigan kasb. Qiynamaysizmi? Eng muhimi yo'q. Qanaqa tarbiya qilasiz? Ularni Yo, men tarbiya qilaman, birovni aldamaslik, to'g'ri ilm olishga qilaman, lekin shu oliygoh bitirgandan keyin oliygohga kirayotganda o'zi qaysi kasb xohlasa, shuni qilaman. Siz aytgandek emas, ular xohlagandek bo'ladi. Ha. Yo, endi baribir endi o'zini baribir bizani millatga mos kasblar bor, ham xil. Unaqa Yevropadagi kasbdagi biron-bir kasb bor, biron-bir kasb yomon deb qo'ymaydi, xab bo'lishmasa, xuddi men kasb yomon ko'rayotganda bu. O'sha ma'naviyatimga to'g'ri keladigan kasbini biron bittasini tanlaymiz-da. Azaki, men 2 yil sizda rus tilida intervyu olganimda esimda bor, siz investitsiyalar bilan shug'ullanardingiz. Ha, proyektlarga. Yosh o'sha tadbirkorlarni ideyalariga pul tikardingiz. Ozgina aytib bering, nima bilan bu tugadi? Hozir ham shu yoshlarni bu g'oyasi bor, ideyasi bor bu sizga. Ikkita uchta proyektga pul tikdik. Yoshlarga, aslida IT sohasida bo'lmadi. Qota bu kichkina? 400 ming dollar. Yo'q, bu qatli o'zbekistonlik bo'ladimi? O'zbekistonlik ham, rossiyalik ham bo'ladi. Nima bo'ldi, gaplashmadimi? Yo'q. Va'da berishgan ishchigini qilolmadi, va'da berishgan proyektni qilolmadi. Qilolmadimi yo pul ishlatib yuborishdimi? Yo, qilolmadi, u chiqmadi. Yana qilamiz-a, yana dополнительный qo'shimcha investitsiya kerak dedi. O'zi byudjetdan o'tib ketganiga keyin bizga qotgan narsa o'zi bozorga chiqqandan keyin unga o'zi qiziqish qolmadi. Hozir yana bitta Instagram qilish foydasi yo'q-ku? Xuddi shunaqa. O'zi boshda qotganda unga talab bor edi. Endi shundan keyin siz boshqa investitsiya qilmaydigan bo'ldingizmi? Hozircha yo'q. Lekin misol uchun bizani mana bu yosh tadbirkorlik bu qiziqroq, haqiqatdan ham unaqa katta vlajeniya emas. Bu interesni proyektlar bilan sizni oldingizga chiqaraydimi baribir? Juda ham o'rganib chiqib ancha vaqt kerak. Hamma investitsiya xohlaganlar xohlaydiki, bugun mani qanaqachadi, mani fikrim bor, ideyam bor, pul tikasmi deydi. Unaqa qanaqa pul tikib bo'ladi? Avto hammasi tayyor bo'lish kerak, biznes plan, nima qiladi? Model. Bir yengilligi bo'lish kerak-da pul tikish. Bor narsaga pul tikkani foyda yo'q, bir yengilligi bo'lsa pul tiksangiz arziydi. Lekin baribir shu odamlar Instagramingizga bu ideyalarni yozsa bo'ladimi agar konkretni bo'lsa yozsa bo'ladi. Instagramga yozsa, emailni beramiz-a? Instagramingizga.
Poşta, poşta mı? Poşta gelsin. Böyle ben işte o işe poştanı kop koyamız Instagram'a ama. Şöyle çıkadı. Oyla bile, bana siz eti olsun. Ben oyla yukottu... Ben şimdi uzman bile, ben olduğundan o şey eti vergenizde oyla yukottu eti bağır bir ama. İşçi karagende oylan birinci orunda diyen siz. Hem de o şu oyla bile, iş bile, işi balansını anı kulasız. Joy düşüysiz. Oyla bile, işi balansını üçleş en zor yolu. Üyge kegenden ki işin uçuş gereği. Üyge kegenden ki iş hakkıda üdeyle bile gaplaşmış gereği. Şimdi uyda iş hakkında gaplaşmayız. Kim lan? Yani hatunum bunu, ayolum bunu gaplaşmayayım. Ben iş hanım dümüne kabul edip, bu bol verip. Gaplaşken de bu ne mi payda? Bir korku, eğer bir problem bulsa, ne yapayım şunu arsaya cevap kılıp. Yani problemle bana bulturadın mı? Elbette, elbette. Problem bulmuyor. Hala öyle. Bu 170 dolarım işte gelmeye ki, elbette problem bulurdu. Güzel mi ki problemin bulurdu? Şimdi sizce bana kodlu, işte biznesmen, bomba genizliğe kadar geldi, o şey настроение бўлмай, кайфият бўлмай, иш нима қилиш кемай қоладиган пайтлар ҳам бўлиб турадими? Бўлади, лекин болачақадан олдиги мажбуриятингизни эслаб, мени ўйингизга на қиласиз? Мотивация қилиб қилишим керак, қилишим керак эдим. Нима қилиб шунақа сатаганидан чиқасиз? Ўзим бир ярим соат, 1 соат битта ўзим ўтиришим керак. Йўқ, хонада ё машинада ўтирсам, шундан қаран чиқиб кетаман. Siz o'zi qattiq qo'l inson misiz? Asabingiz qanaqa qat? Ishga kelganda-da. Ishga kelganda-da. Kelganda. Endi ishda qattiq qo'l bo'lmasangiz bo'lmaydi. Lekin hamma ishda kelganda qattiq qo'lli ham bor, rahbarlantirish ham bor, hammasi bor. Hammani o'zining anaqasi bor. Ha, endi agar ishda qattiq qo'l bo'lmasa qanaqa bunda ishlasangiz bo'ladi unda? Qo'lingizdagi odamlar ham bu kechirursangiz, a bo'ladi, siz bo'ladi, siz bo'lmaydi. Ayrim joyda qattiq qo'l bo'lishingiz kerak, ayrim joyda o'zingiz xarakterizni ko'rsatishingiz kerak. Tayyormi endi steykingiz? Hozir ozgina tursin. Ha, bu turish kerak-a. Bu avstraliyalikki go'sht dedingiz-a? Ha, ozgina tursin. Endi aziki sir bo'lmasa, taxminan oyiga mana shu yerda ayolingiz yashaydilar, 3 ta bolangiz, o'zingiz. Qancha pul ishlatasiz taxminan? Потому что mana biz jamoa bilan Dubayda yashayapmiz, juda ham qimmat shahar. Necha pul ishlatdinglar? Juda ham. 1 kunda. Taksini o'zingiz 100 dollar ketib qoladi, bor-ku, arzimagan joylarga. Yana ovqat, ovqatinglar. Hali biz restoranga kirmadik, restoranga kirsangiz, yo restoranda qaramiz. Ko'chalarda bari ovqatlandik, hatto ovqatlangansizlar. O'ldim deganda 15-20 dollarda odamiga, hech bo'lmasa. Ular 100 dollar. Ha, 100 dollar taksi, 100 dollar ovqatinglar, 200 dollar. Ben de tahminen şuna kısaydı bolardı. Yani bunun koşumca bollanı bohçası, maytapı. Ha, o iyi tahminen kança? 5 bin dolar, 10 bin dolar? 5 bin bile 10 bin dolar sizi bolardı. Ha? Ondan kopmaz mı? Ya, hala siz 100 bin işletiniz bolardı. Peki. Ya, o da prosto yaşayış için ama şu bohça hamasını yapış için 5 bin, 10 bin dolar yeterdi. 5 bin, 10 bin dolar yeterdi. Torta adamca, öyleden. Da. Misol uchun men bu charchaganingizni nima qilasiz deb demay so'radim. Instagramingizni qarasa, ko'p shaharlarda bo'lasiz, Yevropalarda bo'lasiz. Mana videoni qo'ysak bo'ladi, Monakodan, vertolyotdan tushib kelasiz. U xizmat safari ham bo'ladi. Shaxsiy safarlar ham bo'ladi. Men 3 kun oldin Istanbuldan keldim, undan 1 hafta oldin London dedim. Dam olgani bordik. Ta'tirga chiqqan edim. Qayerda dam olish yaxshi ko'rasiz? Yevropada. Ha, qaysi shaharda? Şey, Italiyada, Milanda, Nitsada, Monakoda. Shu davlatlarda. Monako nimasi yaxshiki? Bu kichkina davlat, hamma yoqqa piyoda borsangiz bo'ladi, shunga yoqadi. Ko'plar hozir tushunadi, "Vau, Monako tez qimmat ekan, vau" deydi. Monako Dubaydan 2 barobar arzon. Yo'q, ey. Ha, 2 barobar arzon. Hozir Lubo kazinolarichi. Yo, endi kazinolar. Eng boy yaxtalar o'sha yerda Dubaydan. Yo, to'g'ri, lekin yashash tarzini aytaman. U yerda restoranda narximi, Dubayda restoran narxini solishtirsangiz, arzon. Nedvijomiz haqida gapirsak, endi baribir eng qiziq savol. Bu uyingizdan tashqari boshqa villalaringiz bormi? Yo'q, yana bitta villam bor. Yana bitta villangiz bor-a? A kvartiralarchi? Yo'q, kvartira yo'q. Yevropada chi? Yo'q, boshqa chiqadi. Bu yerda O'zbekistonda. A, O'zbekistonda bor o'zi? Ha, O'zbekistonda. Hovlidura? Shu hovli, ota-onam yashagan hovli. A, ota-onangiz turadigan hovli. Da. A, u villa nima qilyapti? Arendaga ijaraga berib qo'yganman.
Ana ish pul turadi mana shunaqa taxminan villani ijaraga olish. Hozir narxlar juda ham tushgan. Hozir 60 ming dollardir. Yiliga, yiliga. Oyiga 5 ming dollar. 5 ming dollar. Bu hamma chiqimlar o'zidan, kommunalni. Ha, hali kommunalni siz. Yo'q, kommunalni, bog'bonni puli, basseyn tozalaydigan puli, suvni puli. 80 ming, 90 ming o'zi yiliga ular bilan. Yo, undan ko'proq. Shunaqa bo'lsa kerak, taxminan shunaqa ketadi. Shunaqa ketadi. Endi o'rtacha 1000 dollar, 1200 dollar to'lasangiz, kommunalni bir o'zi 1-15 ming dollar bo'ladi shu. Yana bog'bon, yana basseyn tozalaydigan. Endi qayerda bo'lib yashagan yaxshi? Mana shunaqa villadami yo o'sha kvartiradami? Men oldin kvartirada yashardim. Lekin farzandlarim ko'paygandan keyin kvartira noqulay bo'ldi. Keyin baribir o'zbek odamga hovli yaxshi. Ozgina ovqat qildik. Ya bu dahshat, bu savol yo'q, prosta oshna og'inlar kelsa, agar bir o'z bo'lsa, to'g'ri kvartira. Yoki er-xotin yoki bitta farzand bo'lsa kvartira. Shunaqa villa kerak emas. Lekin ko'pchilik bo'lganidan keyin villa. A, mashinalarni aytib o'tsak, mana shu BMW, mana bu Kia, yana bu mashinalaringiz bormi Dubayda? Yo'q. Shu ikkita mashina. Uchta yana bitta mashinam bor, shoparimda. Oddiy mana Corolla. A, Toshkentdachi? Toshkentda yo'q mashina. Mashina so'rasiz otda. Yo, mashinalar bor, mashinalar bor. Mana o'zimniki yo'q. Yo'q, o'zingizda. Yo'q, o'zimniki yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Endi bizani shu ko'p har xil odamlar qaraydi, yoshlar, shu Dubayga kelib ishlamoqchi bo'lganlar ham. Agar misol uchun shu yosh bola yoki qiz kim bo'lsa ham o'sha yerga ishlashga kelmoqchi bo'lsa nima deb maslahat bergan bo'lardingiz? Bu endi oilalar katta oila emas, unaqa kelib ishlaydigan shahar emas bo'ldim endi, unaqa kelib, lekin agar Toshkentda ham hozir menimcha ish topish ham juda ham oson bo'ldi. Ish kundan kunga. Qanaqa o'rtancha oila Dubayda? Endi faqat Dubayda gapirasiz, yana bir bizning korxona Sharjada joylashgan. Ha, Sharjada, Dubayda emas. Qo'shni amirlik orasi 60-70 km. Oddiyroq shahar deyshada, o'sha prezidentlik shahar. Yo'q, yo'q, oddiyroq shahar emas, yo'q, katta shahar. Faqat o'rta islom turistik shahar emas, aytmoqchi bo'lgan. Turistik shahar ham bo'ladi, arzon boshqa yo'llarga qaraganda gasensiyalar arzonroq. Faqat Dubayga qaraganda qonuni sal islomiyroq qonuni. Kalanch chaqish mumkin emas, spirt ichish mumkin emas, shunaqa bor. O'rtacha ish oyligi oddiy ishchiniki, oddiy ishchiniki nosi, oddiy ishchiniki 300-350 dollar. Yo'q, bo'tdi. Bo'tdi. 1000-2000 dollar emasmi? 5000 dollar. Quruvchi yoki bor, oddiy ishchini topmaydi ularga. Yuk tushiruvchi, yuklovchi shunaqa odamlar kelaman. Magazindagi sotuvchilarniki brend bo'lmami? Birta qimmat brend bo'lmagidan 3-4 ming dollar bo'lsa kerak, qolganlari qimmat emas. Yo'q, bu yana 3000-4000 dollar, u ani bonuslari bilanmidir, sotish kerak, ani bundan tashqari uyini o'zini hammasi o'z to'rdasi kerak. Shunaqa bo'lmaydi. Bilmayman, men shunaqa deb eshitgan deb o'ylayman. O'shanga qaron qo'yman, qanday odamlar bo'ldi? Agar o'rtancha oila o'sha 500-700 dollar bo'lsa, qanday yashaydi? Shahar haqiqatan ham qimmat. Uy ol, yoki ular uy olishmaydi, xona olishadimi yoki? Endi ular bitta nafar bizada bitta xonada 6 kishi yotishadi. Biza oilalardan tashqari yotar joyini, yo'l kirasini beramiz va meditsinskiy strakovkasini beramiz. Ha, o'zingiz yopasiz. Ha, buni beramiz. Uyini o'zingiz berasiz. Uyini, uyga qanaqa bitta xonada 6 kishi yotishadi. Bitta xonada 6 kishi yotishadi. Chunki o'sha bizning frizonada bo'lgandagi frizona ichida joylashgan yotoqxona ham biz tashqariga o'tkazib, frizondan tashqari joyga o'tkazmaymiz, faqat frizona ichida. Sizni ishlab chiqarishingizda asosan qatli odamlar ishlaydi. Pokiston, Indiya, ikkita millat. Qiyin emasmi ular bilan qanaqadir o'sha kommunikatsiyani tuzish, ishlash? Men o'rinbosarim bor, o'sha indiyalik ular bilan nima, ular bilan top menejeriz, adashmasam, top menejerlar bilan ishlaymiz. Top menejerlar bor. O'shalar ularni tilini tushunadi, ular bilan ularni mentalnisini tushunadi, o'shalar bilan gaplashadi. Asos bilan gaplashasiz? Hamma bilan gaplashaman. Hamma bilan gaplashmaysiz. Hamma bilan gaplashganda vaqt yetmay qoladi. Hozir har bir odam bilan borib qilsangiz, unda nima menejerlar kerak. Menejerlar kerak, o'sha bir ayrim kerakli sohani, korxona bir joyini yopgani. A, u menejerlar yaxshi pul topsa keladi-ku. Menejerlar shoyla oladi. Ular taxmin. Endi bizada kim bo'ldi? Bizani biznesda ishlovchilar kam bo'ldi. Un sohasida ishlaydigan. Quruvchi bo'lsangiz, boshqa obyektni o'zgartirib, boshqa ish qurasiz. Bugun plita qo'ysangiz, ertaga shu suv qursangiz ham bo'ladi. Oson o'tish, un sohasi qiyin. Unga o'qishingiz kerak, boshdan ilm bo'lish kerak. O'zingiz o'qitasizmi ishlarni? Yo'q. Ha, уже tayyor ishlaydi. Tayyor. O'zbeklar ishlaydimi? Ishlab chiqarishingizda? Yo'q, umuman. Yo'q. Nimaga? Yo'q.
Endi o'zbeklar uchun u pul ishlamaydi. 350 dollar katta pul emas, 300 dollar katta pul emas. Biz endi biz boshda olib kelganmiz Rossiyadan, SNGdan, O'zbekistondan olib kelganmiz menliklarni. Men oldin gal gaplashganda rus tilida aytaman. Bu sohada emas, har bir sohada o'sha davlatda biladigan odam kerak. Mana boy aytib o'tdim-ku, bizda O'zbekistonda 3 xil un bor. Oliy naf, birinchi naf, ikkinchi naf bo'lsa, bizda 50 xil un bor. Agar bizani O'zbekistondagi ishlaydigan menlik olib kelsangiz, bu tushunmaydi. Har xil anaqasi. Keyin O'zbekistonda bir xil bug'doy qiladi, Rossiyada bir xil bug'doy, biz 3 xil bug'doy qilamiz. 3 xil bug'doy bir-biriga qo'shib qilamiz. Ya'ni sizlar ishlab chiqaradigan un bizani unga qaraganda qachchasi kattaroq? Yo'q, ba'zi biri kattaroq, ba'zi biri pastroq. Ba'zi biri pastda. Bizlar oliy nav undan nolni qinlar ko'p narsa, bu yerda har bir nonning o'z unini bor. Har bir non o'zining unoni bor. Kimdir tandir qiladi, kimdir arablarning unini qiladi, kimdir pokistonlarning nonini qiladi. Shunga o'sha o'ziga yarasha qilib unni talab qiladi. Unda mana baribir endi shu savolni yopsak-da, O'zbekistonlik shu yoshlarga tavsiya qilardingizmi Dubayga kelib ishlashga mana shunaqa bo'ldi? Yo'q. Yo'q, bo'lsa biznes qilish kerak faqat. O'zbekistonda ishlagani ma'qul tushunaman. Chunki bab ko'proq qalaydi-da mana bolalar ham keldi. Ota-onasi yonida yo'q birodar yonida. Chet elda ishlasangiz bari qiyinda kasal bo'lishingiz bor, har xil sharoit bo'lishingiz bor. Bu yerda kim bor sizdan xabar oladi? Mana bolalar ham mana kelishdi, voy Dubayga biz boshqacha deb o'ylagan deydi shotdi. Sal ko'rib hayotda misol uchun DRLga borib, voy biz bu yerda yashamas deydi varshotda. Endi bu turistik shahar bu. Ko'pchilik keladigan turistlar kelishadi, bir hafta 10 kun ketishadi. İşləsəz qiyin şəhər. Dam alış başqa, işləş başqa. Əgər sizə mən şu vaxtda o 9 il orqaca qaytarsınız, ke deyəndə, lakin siz həm mən şu yolu bilgəninizdə kələrdinizmi qaytıb, yox Dubayga barmasınızmı? Aniq cavab bərə bilmirəm, bəlkə gəlməsin. Nə? Aniq cavab bərə bilmirəm, bəlkə gəlməsin. Başda məndə ancaq qiyinçilik olğan, qiyinçilik şu işxonada qiyinçilik olğan, dillə bilməgən heç şu məqsədda şularını alıb, bəlkə ata-anamdan uzaq oluşumu hesabğa alıb, ailəmdən uzaq oluşub, bəlkə gəlməsin. Mayli. Oddiy qilib aytganda hamma qanaqa chiroyli shahar bo'lmasa ham qiyinchiliklari ko'p. Kelishdan oldin 100 marta o'ylab kelinglar. Albatta, albatta. Kelishdan oldin aniq ish joyingiz bo'lsin. Hech qachon kelib bu yerda ish topaman deb kelmanglar. Chunki 10 so'm pul ham yo'q-a bu yerda. Viza ham 30 kunga beriladi. 30 kun kelib ish topish ham qiyin bu yerda. Aniq ish joyingiz bo'lsa, aniq kontrakt bo'lsa kelish kerak. Uni ham tarozga qo'yish kerak. Toshkentdan topayotgandan yaxshi sharoitmi bu yerda? Tortgandan keyin u orttirasmi? Balki 1000 dollar oyli olarsiz. Qancha xarajatingiz? Yeyishingiz, ichishingiz, yotishingiz, yo'l kerak, hammasini hisoblab ko'rish kerak. Agar to'g'ri keladigan bo'lsa, kelish kerak. Xush kelibsiz. Keling. Bu yo'lga kirishdan bu yerda mehmonlarning hojatxonasi. Shu hojatxonadan boshlaylik, baba endi qiziq. Yani birinci piçliydi ama kırışım ne ama o zbirlerinin boy ucu o şeydi ama pazarlı için ne antrelerde. O isterler yalnız bu ne de? O zi yok adam ama şu pazarlı için ne rengi de? Çıralı konuna diye ok. Ok mebili okar, ok da türlü çıralı konuna de. Katta on yalnız bu mebili? Bu Uzbekistan'da op geltir gelme. Yok e? O işten siz uçun kılıp op gibi erişken. De. Bu anaka mehmanxona, zal. Lekin bu hali bitmegen. En hali koçukyanın sebepli. Bir tane yumshoq mebel olish kerak. Bu villani sotib olganingizda o'sha 1 million 800 ming deyapsiz. Remont bo'lgan. Yo'q, yo'q, hammasi remont. Remontsiz bo'lganmi? Hech narsa. Yo'q, remont bordi, juda qaloq ahvolda edi. Hammasi yangi remont. Hammasini o'zingiz qilgansiz. Hammasini o'zim. Ey, hozir qo'yasiz-a, bundoq qarasangiz. Endi shu zalni mehga olsam, xudo xolasa. Bu remontiga taxminan yana buni qo'yib chiqishga qancha pul kerak? Misol uchun odam villa olmoqchi bo'ldi, villa oldi mana bitta narx, yana. Bu yerda qimmatdek qilishda 300 ming dollargacha kerak. Yo'q, e. Bitti kola olsa öyle de Toshkent'de. Yani bitti. Harika etkilerim sonunda. Ama bu resim için patatı kıyam? Yok, patatı kıyam. Patatı kıyam. Yok, ee. Kırgızistan'dan da yetişmesem. Yok, ee. Katı bergen. Yuvargen bunu, yuvargen. O da yuvargen. Instagram'da yazılır, şunu kıraman de yuvardı ki. Kol. Zor kıptı da ki. Telek bek. He. Benimce Kırgızistan'dan da. Ne. Zor kıptı. Kol. Böyle işini. Kartinada da. Bu hordiq chiqaradigan xona. Bolalar o'ynaydi. Ovqati bo'lgandan keyin
televizor ko'rib. Dam olib o'tirasiz. Dam olib o'tiraman xona, ha. Nam kartina chiqaman. Neobichnimi yo? Ha, kartina azgina qiziqishim bor shunga ham. O'zbekistondan ekan bu ham. Yo'q, O'zbekistondan. Nech pul turadi bu kartina? Sovg'a. Ha, da, sovg'a. Ona kartinalarga pul tikib yurmaysizmi? Yo, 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 ana. Qatta pul? Yo'q, yo'q. Bu zavtrana tushlik qiladigan, nonushta qiladigan joyimiz. Oilaviy. Lekin menimcha 4 ta odam desa oilada. Bu ko'proq odam ham menimcha ishlaydi. Ha. Qarsa. Bu oshxona. Ha. Bu yerda choqat qirasmi? Bu yerda, ha, bu yerda ham qiraman. Asosan hovlida qilaman. Buni ham O'zbekistonda qilishgan? Men ham O'zbekistondan. Men ham O'zbekistondan olib kelganman. Hamma narsa O'zbekistonda qilishdi. Men buni aytgancha ko'p odamlarni uyda ko'ryapman. Nimaga bu? Havo tozalaydi. Ha, havo bab yomon ha bu yerda. Oshxonada bari bo'ladi, ovqat qovurganingizdan, pishirganingizdan keyin bo'ladi, havoni tozalaydi bu. Yo, vichka bor-ku. Bu tozalaydi, vichka tortib oladi. Bu tozalaydi havoni. Bu uchun nimaga hamma yerda kamera bo'ldi, uy ichida ham? Yo, men faqat oshxonada kamera qo'yganman, boshqa uyga chiqmadim, faqat oshxonada. Nimaga? Chunki ko'p safar ketamiz, xaladenni bor suv, olib bir marta bo'lgan eski uyimda xaladenni suv otib yuborgan. Uyim suv bosgan. Ha, siz onlayn qaror olasiz. Ha, qarab turish uchun. Novoda tosa qaysi narsa bo'lsa. Qo'llar mana. Tepada faqat yotoqxonada. Aha. Bu yerda 4 ta yotoqxona. Bu mening yotoqxonam, bu mehmonlar uchun, bu bolalar yotoqxonasi. Endi bilasiz, yoqtirmayman ko'rsatsangiz, iltimos qilganicha ko'rsatdim uyni. Yo'q, o'zi bilaman. Zo'r hayotni birinchi marta. Zo'r o'g'ovalik qildim uyni ko'rsatish uchun, mayli shunchalik baribir. Ko'p o'zbeklardagi bitta savol beraman-da. Nima bo'lish kerak O'zbekistonga polnisi qaytib kelish uchun? Yo'q, qaytib kelish niyatingiz bormi? Albatta bor. Men O'zbekiston tarkibiga ketmaganman. O'zbekistonga juda ko'p boraman. Ba'zi mahal bir oylik 3 martalab boraman. Juda ham ko'p boraman O'zbekistondan, shunda vatandan kechmaganman yoki uzmaganman. Hamisha boraman. Endi ishim bo'ldi ekan, rizqim bo'ldi ekan, xudo xolasa yaqin yillarda qaytsam kerak. Qachon qaytib kelasiz? Qachondir qaytaman. Rahmat. Mayli endi, unda oxiriga kelyapti. Ko'rsatuvimizga rahmat kelganingizga. Sizga ham katta rahmat qo'yganingizga. Juda ham ovqat ham shirin bo'ldi, ko'rib ham xursand bo'ldik. Juda ham, no, hamma savolga ham javob ham berdingiz. Eng yaxshisi o'sha oxirgi so'z sizdan podpishiklar uchun va konkurs bilan tugatamiz. Qarshi bo'lmasangiz. Yoshligimda deyman, sog' bo'linglar, yaxshi ishlanglar. Harakat qilinglar, o'zingizni sinishlaringizni ko'proq o'qinglar. Ko'proq ilm olinglar. To'g'ri sadoqat bilan ishlasanglar hammasi zo'r bo'ladi. Unda konkurs anjimji narsangiz hammasini narxini so'radik, hammasini so'radim, qiziqdim. Endi bab sostayningizni sanab chiqmadim. Taxminiy podpishiklar o'sha kommentariyada qiziqarli, kulgili sizni sostayningizni opisat qilib berasiz. Qancha pulingiz bor, qancha uyingiz bor, nimangiz bor? Shu 3 ta odam, masalan, uchun qiziqarli, ko'proq layk yig'gan pozitiv shu sostayningizni opisat qilib bergan priz oladi. Nima priz? U siz faqat ayta olasiz. Mayli, O'zbekistondan bo'lgani uchun mana qara podpishiklar. Birinchi o'ringa 3 ta qilaylik, g'olib 3 ta qilaylik. Birinchi o'ringa 3 million, ikkinchi o'ringa 2 million, uchinchi o'ringa 1 million. 1 million, ha? Opshi 6 million so'm. Podarak 3 ta odamga 3 million birinchi o'rin, 3 million ikkinchi o'rin, 2 million. Uchinchi o'rin 1 million. Bo'ldi. Hazir aka, rahmat katta. Sog' bo'ling. Kelib turinglar, xo'p. Hammaga salom. Biz mana Leyraga keldik avanda bilan ikkita sovg'alar olishga. Endi kamera o'zimizdan olmadik, telefonga botlarni olaman, mana qaranglar. Kim Dubay skazka deb o'ylayotgan bo'lsa, sal adashasizlar, mana mana shunaqa odamlar bo'lib ishlab yurishadi. Вот, вот umuman boshqa hayot, boshqa odamlar, daje boshqa shit yurib o'lmaydi bir xil joylarda bor. Endi misol uchun mana-da, agar Dubayga dam olish kelgan bo'lsangiz, haqiqiy hayotni ko'raman, shu deyraga kelinglar-da.
Endi misol uchun u podarka olaman deyla ham, shu yerda endi narsalar arzonroq endi. Uni ham sinchiklab qidirib yurishgan, mana shunaqa qarama, shunaqa yurishadi. Sinchiklab olish kerak. Eng qizig'i butun dunyoda mana koronavirus aylanib yuribdi. Biz aynan shu paytda keldik, mana sovg'alar olishga. Arzon bo'lgani uchun. Mana shunaqa. Tanig'i, assortiment endi. Orizorga o'xshaydi, do'stlar. Ha. Qarasiz, bunday qaraysiz. Bunaqa uylar. Qisqasi nima mana bu narsani ko'rsatyapman, endi ko'p narsani bo'tib ko'rmayapti va biram. Nima demoqchiman? Ishga ishlashga kelishdan oldin bu shaharga 100 marta o'ylab ko'ringlar. Yetkancha hozir mana Toshkentda misol uchun odamlar kurtkada yuribdi, biz bo'tib futbolkada yuribmiz. Lekin bitta narsani bilib qo'yaylik, havo umuman boshqacha bo'ldi. Havosi yomon, qiyin nafas oladigan odamlarga juda ham qiyin bo'ladi. Men misol uchun shunaqa odamlardanman. Bizga berishdi, ovqatni berishdi. Endi bundoq qaraylar endi. Qiziq bo'lsa. Nima deb o'ylaysizlar bular? Mohat. Ko'rinishi g'alatiroq lekin. Ben de sizler için yap kuramam de tamam ne tamam. Ay on. Kaynatma çorbacı. İşte mi yedim de? Bu da ki indiz ki bana hoş bir işte. Bu da sadece yeşliye. Usta mı yeşli mi? Yok yeşlimez mi? Ne de miyekir bir yeme yapsın? Ben yap kuramızı. Bu bir ovqatiga yetmaydi. Mana tushunarli. Kemeli de deyirik mana maslahatda qatim. Yemaydi ish nima bo'ldi? Bu şu deyrada bu kafe hali yaxshi hisoblanar ekan. Qatlisiz o'ki? Biz ha? Ha, yo'q, o'zbek tilini bilasiz-a? Bilmayman. O'zbeksa mana Afg'onistonli o'zbek. Tanib qoldilar bizani. Tuga qo'yatdilar. Endi nimada olayman? Deyradi, конечно, ovqat ish namnoga arzonroq. Lekin sal qo'rqinchliroq endi bab. Dubayga qaraganda. O'rtancha oyliklar nech pul bo'ldi? Aka, o'rtancha oyliklar nech pul bo'ldi? O'rtancha oylik, oylik maosh. Oylik. Nech pul o'rtancha ishlashadi bo'ldi? Oz. Ha? Biz 1300 dirham, ha? Oyiga. 1300 dolar, ha? Yo'q, 300-350 dolar. Yeb ham o'tirmadi, ovqatda ozgina yedik, bo'ldi, ta'mi umuman dabdali. Deyriga borish hech kimga tavsiya qilmayman. Ana qaranglar. Общий счёт 74 dirham bo'ldi. Bu dollarda qancha bo'ldi, chorim? Evet, dollarda 25. Taxminan 25 dollarda. Endi bizani kuchni 100 marta zo'rroq. Oke, sizni ma, blogim bordi. Videoga olsam bo'ladimi? Yo'q. Ha? Mushkul yo'q. A, ya prosta men sizdan nima so'ramoqchi edim. Mana 300 dollar ishlayman deysiz-ku. Au, rasxodingiz qanaqa bo'ldi? 3000 dirham berdim iqoma uchun. Bo'ldi, ha? Iqoma. Mana oyligingiz necha pul bo'ldi? Maosh. 300 dollar. 300 dollar. A, nima rasxodlaringiz bor Dubayda? Ovqat bu narsalarni yotish joy bu kishi beradi. Ha, bu beradi. Ovqat, yotish bor. Xo'p. Boshqa hamma narsa o'z tomonidan. Kirib biz 3000 dirham biz beribmiz, qoma olibmiz bu kishidan. Shuni qo'ldan ishlab ketyapman 2 yilgacha. Ha? Ha, razrishi ruxsat deb o'tdi ishlashga. Tushunmadim. Ruxsatning? Ha. Ruxsatning yo'q. Ha? A siz necha yildan beri bu ishlaysiz? 1 yildan ko'p bo'ldi. Charchayapsizmi, qiyinmi? Yo'q, o'tadi. Ha? Ko'plar endi Dubayga ko'radi, chiroyli, inson millionlar ko'p deydi. Ha, Dubay chiroyli aytadi mana. Ha? Qiyinchiligi ko'pmi bu yerda? Ko'p. Joy yo'q. Ish yo'q. Ish yo'q. Aytadi, ish yo'q, mana ish yo'q. Ha? Ish yo'q, ha? 300 dollar hammasi ketadimi yo'q, qanaqadir pul qoladimi? Oz qoladi. Oz qoladimi? Uyga yuborasizmi Afg'onistonga? Qancha orasiz?
300'ini pura harcayıp 1000 dinar konsolayım. He? 100 dolar ne yuvarlı? 100 dolar, 100 dolar olmayı bana olsun. 100 dolar ucuyla harç bulabilirim. Ha, 30 zor idi. Mayla hocam, omad tilab olamsiz sizga. YouTube kanalingizmi? Ha? Cambridge. Video qo'yasiz? Ha, YouTube kanal bor. Jahongir Latipov kirib ko'rasiz o'zingiz. Omad sizga, ismingiz nima? Muhammad. Muhammad mana Al Barakah kafesida ishlaydi. Omad sizga, rahmat.